Assalomu alaykum, Artur obunachilar. Yine haftamizning bozoriga, Urganch eski bozoriga keldim. O'tgan video kommentariyalarida so'ragan narsalaringizni topib, ko'rsatishga harakat qilaman. Video davomida ko'rib, kuzatib boraverasizlar. Bo'lmasa videomizni boshladik. Bo'lmasa videolarimizni shu yerdan boshladik. Assalomu alaykum. Ha, yaxshimisan? Siz yaxshimisiz? Nechadan bo'lib turibdi bu platalar endi? Platalar har xil 5 ming, 10 ming, 15 ming kelishib beraveramiz. Hamma narsa Ha, zapchasi, burası. Platasi bor. Kumush Har xili xil. bor, oltin xili bor. Termoslarchi? Termoslar kichkinalar 5 ming, ulug'lar 10 ming. Hammasi ishlab turibdi axir. Ha, hammasi ishlab turibdi zakonni. Nasos nechadanmi? Nasos 20 ming so'm. 20 ming Zapchast. so'm. Ishla zapchast, ha? Ova, zapchast u. Bunda proyektor bor, video proyektor. 50 ming so'm. Yana obunachilar. Ulatib beradi devorlar. Ishlab turibdi axir, ha? Ova, ishlab turibdi. Yana obunachilar. Stabilizator, Blok питания lar 25 ming so'm. 12lik, 4lik, 5lik, 6lik har xili bor. Bularning Bular zapchast 10 ming so'mdan. 10 ming so'mdan. Yarim har xili. Soatlar bor, ana ishlab turgani 20, ishlamay turgani 5 ming so'm. Yana bu janob ekanmi? U lyumin, oltin, oltini bor. Lyumin dedilar. Nechadan bular? 5 ming so'm mana shu 4. 5 ming so'mdan. Yana bunda sakkotmi bu? Ova. Nechadan bu? 10 ming so'm. Ishlab turibmi? Ova, kurs simini topish kerak uni, zaryad beradi uni. Zaryadchiki yo'q ekan bular. Yani Neysiyani magnitofonni eldi bor yine. 40 ming so'm. Top toza, zakonni ishlab turibdi. Yana bunisi hamma narsasi ishlab turibdi. Akkumulyatorlar nechadan? Akkumulyatorlar 10 ming so'm. Hammasi ishlab turibdi zakonni. Yana 10 ming so'mdan. Fonariklar? Fonariklar 10 ming so'm. Fonarik. Yana bular nechadan lupa? Lupa 40 ming so'm yana bu ulus, kichkinasi 20. Yana obunachilar. Fenlar nechadan? Fen ishlab turibmi bu? Fen ishlab turibdi, ova, 15 ming so'm. 15 ming so'm. Dastalarni? Dastalar 10 ming so'm, 15 ming so'm har xil bor. Utuk ishlab turibmi? Ova, utuk ishlab turibdi, 15. 15 ta. Yana bu lampani masala? Lampochka? Lampa 10 ming so'm. 10 ming so'mdan. Ha, ключ lar bor yaxshi, eshikli замок lari bor, подшипник lar bor. Yana ключ lar nechadan? Ключ lar 5, 10, 15, ulusi 20. Yana bu nechadan bu? Bu 5 ming so'm. 5 ming so'mdan. Подшипник lar? Подшипник lar 5 ming so'm, 10 ming so'm. Qulflar yana bu. Qulflar hammasi kichkina kichkina 5 dan, ulug'lar 10 dan. Telefon nomeri aytamizmi bir ishlar uchun? 99 193 80 58. Mana shu telefon nomerlari telefon so'rayverasizlar, qolib ketgan narsalar bo'lsa, Ova. yozdan esa kerak narsa bo'lsa, Ova, telefonlashib любой berasiz. Diodmi, любой plata hamma ish bor zapchast. Ova. Kerak bo'lsa telefon Kelib olib ketaverasizlar telefonlash. Assalomu alaykum. Chiqsangiz yaxshimisiz? Nechadan bu ventilyatorni paraklar? 10 ming so'm. 10 ming so'mdan. 10 ming so'm. Bu nang? Shkipmi Bu ham bu? 10 ming so'm. Bu ham 10 ming so'mdan. Yana bu nang novoz bu? Bu traktorni azini qo'shadi. Ha, nechadan? 100 ming so'm. 100 ming so'mdan. Shkip bor ekan. Yana bu nechadan bu shkiplar? Shib 50 ming. Mana 50 ming so'm. 3 3 dan. 150 ga beramiz. Yana ola. Yana bular nechadan bu? 20 mingga. 20 mingdan. Yana ola. Yana boshlardan bu? Bular sut pistalar 50 mingdan. Moskvich sut pistasi, Jiguli sut pistasi, traktorni 900 sessin nasala. Traktorni Bu zapchastlari yana Ova. bular. Signallar nechadan? Signal 10 mingdan. Prejinlar 10 mingdan prejinlar. O'zi ko'p narsa 10 ming so'mdan ekan. Ova. Balonlar nechadan? Balonlar 50 ming so'm diskasi bilan. Diskasi bilan, ha? Donasi yana. Diskani o'zini. Diska o'zi 40 ming so'm. Мешок lar yana urodan. Мешок lar 150 mingdan, 120 mingdan toza vaj bular. Yana bu tozalari. Yana bu narsalar qiziqadi. Ya, toza. Hammasi toza vaj. Do'kondan Boshlarimiz bu. Bular 50 mingdan. 50 ming so'mdan, ha? Bundan bular 35 mingdan yana 50 mingdan qo'lqopdan bitta yarim bahodan qo'yibman. Kiyimlar yana formalar 50 ming so'm ham pasti tepasi. Yana bu narsalar kelib oladi. Futbolkalar hamma o'zi bor. Shaxmat Futbolistlar. shashkani aytamiz uni. 20 ming so'm. Hammasi bor axir. Tamam. Скакалка lar nechadan? 5 mingdan. 5 ming so'mdan. Telefon nomeri aytamiz bilan ishlar uchun. 99lik Ova. 394 70 60. Yana shu telefon nomerlari telefon so'rayverasizlar, har xil formalar. Hamma o'zi formada. Sportivniy keyin мешок lar, ban tarafdagi narsalar, qolib ketgan narsalar bo'lsa, o'zingiz telefonlashib so'rab qo'yaverasizlar. Assalomu alaykum. Alaykum. Siz yaxshimisiz? Rahmat. Sotiladimi bu покрышка lar? Ova. Nechadan deb turibsiz buni? 25 dan ikkisi 50 ming so'm. Nechalik bu endi? 14lik. 14lik yine obunachilar. 25 dan ikkisini 50 ming so'mga berib beradilar. Bu telefon nomeri aytib beraylik. 93lik. Ha. 758 Ha. 65 52. Mana shu telefon nomerlari telefon orasida kerak bo'ladigan bo'lsa shuni pakishga qarab turgan obunachilarimiz bo'lsa. 15likdan ham 2 dona bor. 15likdan ham 2 dona bor. Shundan bor. Bu ham 25 dan 50 ming so'm. Bu mayda bu. Telefonlashaverasizlar, obunachilar shuni pakishga kerak bo'lsa 15likdan ham. Nereden yemem sotib ber. Ha, inshaalloh bo'ladi. Bu 14lik bo'ladi. Üzerinde uylarında 15likda yana ham 2 dona bor ekan obunachilar. Telefonlashaverasizlar sizga kerak bo'ladigan bo'lsa. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ichki sadolar bo'lib turibmi? Ichidan bu endi avvalo. Yo'q, 20 ming so'm. Mana obunachilar. Mechiklar mechikmadi bu? Mechitlar ham 10 ming so'm. Mana obunachilar. To'qirni to'qiroqlarimizga kerak bo'ladigan narsalar. Ichidan kalonkalar. Falonchalar 10 ming so'm. Ishlab turibdi axir. Avo, avo. Смесительный. Hammasi o'sha devorda 10 mingga, drill 100 ming so'm. Mana. Ishlab turibmi, zapchastlikmi? Yo'q, ishlab turibdi. Ishlab turibdi yana obunachilar. Yana bu nima bu? Bu kontak avonalar, avtonalar. Bu ham 10 ming so'mdanmi? Bu ham 10 ming so'm. Yana balonlar ne? Balon ham 10 ming so'm. Shkip ne? Shkip 50 ming so'm. Yana obunachilar uchta bo'ladi shkipimiz yana. Keyin plyusosdan ichidan ishlab Plyus turibdi. 50 ming so'm, o ishlab turibdi. Mana obunachilar hamma narsasi bor. Bu xaltali xiyla emas. Endi olinib qoladigan xiylalar ekan obunachilar. Xaltasini netib yirtilib qoldi deb almashtiraman deb yurmaysiz. Avo. Bular ichida Bular Yesuraklar 80 ming so'm mana. 80 ming Donasi so'mdan 80. yana donasi. Bularni Yarashib beramiz. Bu hammasi 80 dan. ha hammasi 80 ming so'mdan donasi. Avo. Yana bu ekan Bu bir avonda pechka bu. pechka. Bu 50 ming so'm beramiz buni. Yana bu ne? Blok 100 ming so'm. Damazlaniki. Damazlaniki. Bu ne? Plak Dastur. 30 ming so'm. 30 ming so'mdan yana bu narsalar. Chaynikni ham aytadi. Chaynik 10 so'm. Bu ne? Taxta kesilgan. Bu 100 so'm. 100 ming so'm. Bu diskam yanındami shuni 100 ming so'm Avo, ichida? avo, avo, avo. Yine abonasi komplekt olib ketaverasiz. Bular ne? Bular Kupilar. 200 dan ishlab turgan o'zi bu. 200 ming so'mdan yine abonasilar. Yine. Bu ham shuni sherik axir. Avo, avo, avo. Buni ichida. A bu 50 so'm baravar. Ishlab turibmi bu? Rabotchi ishlab turibdi-da, rabotchi. Ha. Bunda katta har xil shkiplar bor ekan abonasilar. Qarab yurgan bo'lsangizlar. Chalanda endi bular. Bularni kilo beraman bularni 5 ming so'mdan. Kilosi 5 ming so'mdan berasiz Avo. shunda. Yine abonasilar 1 2 3 4 5 6lari, keyin birlari falan katta deyishli turlarni topsangiz bo'ladi. Ekran telefon nomerlarini aytib beramizmi? 33lik. Ha. 285 61 64. Yine shu telefon nomerlari telefon urib so'rayverasiz kerak narsalar bo'lsa, keyin siz damir metall olasizlar. Avo, u narsani sotib olamiz. Shunday narsalar bo'lsa, odamlar yotgan bo'lsa sotib olamiz. Metallama olamiz 3 ming so'mdan kilosi damirni. Demir Krupniy bo'lsa. 3 ming so'mdan yine obunachilar yaxshiroq damirlaringiz bo'lsa. Bo'lmasa telefon nomerlarini qoldirdik obunachilar, shu yerda kerak narsa bo'lsa telefon ochib so'rayverasizlar, keyin uylaringizda yotgan so'm damirlar bo'lamiz, shular bo'lsa telefonlashaverasizlar, borib olib ketasiz. O'zim borib olib ketaman. Avo, 3 ming so'mdan yine obunachilar damirimiz kilosi. Keyin nalarni ham aytib ber, bu avvalgi magnitofon, ko'na televizorlar, radiolar, shunday eski qadimgi narsalar bor-ku. Avo. Avvalgi magnitofonlar masalan, uslitillar yotadi odamlar uyida. Shu ham qimmat bahoda kelishib olaman. Hozirgi aytib o'tgan nomerlarni boshqatdan aytib beramizmi? 33lik 285 61 64 telefon qilaverasizlar. Yine shu telefon nomerlari telefon uraverasizlar. Hozir aytib o'tgan har xil magnitofonlar, damirlar, ya'ni ishlatgan metallomlar bo'lsa, telefonlashsangizsa ajoyib narxlarda olib qoladilar sizlardan. Avo. Keyin bu yerda qolib ketgan narsa bo'lsa, yo shunday narsalar kerak bo'lsa ham hozir nomerlarni telefon qilib so'rayverasizlar. Assalomu alaykum. Harman. Yaxshimisizlar? Yaxshi. O'zingiz ham hormanglar. Sen ham bo'lib turibdi bu kuvaldalar. Kuvaldalar 50 so'mdan olaveradilar. Yine bu nasıl? Bıçaklanın yine bu. Ha, pichoqlar 10 so'm. Kapakla yine bu. Qopqoq 25 so'm. Bu kobaltni çok şey. Ava kobokniki 30 so'm. 30'dan yine bu nasıl? Bu lan bu kapkaklanı. U qopqoqlaring 15. Buna gül salıp koyalım mı? Hangi? 10 so'm ava. 10 so'mdan. 10 so'm. Nasıl olsa baravar. şey tutma. Nasoslar ishlaydi. 80 ming so'm. Yine bu. Baqasi. Yine bana arskadan Enerskada onun 50 ming so'm. Ina o telefon taze o'xshang. Yo'q, bu telefonni Korobkasimi ya? Ava, korobka. Onun Ha. içinde ve Ina başka bu yok. bu Bu peşine pişiradi. pechena pishiradi. Nechadan? 50 ming so'mdan. Ina bunachilar. Yugarib nataverasiz. Ava. Tap toza yine ishlab turibdi. Nechadan bu ekan bu? Bu vajlar xamut 10 ming so'mdan. Yine. Yine Ava. bu yine 450 ming so'mdan tezkalar obunachilar. Yine 450 yine bular 400 dan 400, 450 ana 1 million 1 million so'mdan yine bunachilar. kattasi. Kerak bo'lsa kelib olib ketaverasizlar. Turibdi. Bularcha akkumulyatorlar. Bular topshiriladi 10 Ha, dingan bu. kilo ava. Yetadi 10 bular. Zinjirlanchidan. Zincirlar 20 so'm olaveradi. Xohlaganni. Yine bunachilar yine 20 so'm. Ana navlar. unda shkip bor. Ana shkip. Nechadan bu shkip? Shkiplar 150 so'm deb qo'yibman. 150. Bergina. Vam 150 so'm shestidan. Bu ham sizniki? Ava, vam 150. Bu ham biza ishlab turgan zapchastga o'xshagan. Yo'q, ishlaydi bu. Ha, ishlaydi shu. Gap narsa yo'q. Plaklanchidan. Plaklar 50 so'm, 70 so'm, 200 so'm. Ana shu vajlaring Bir telefon kerak bo'lsa ana telefonni aytaman 90lik 725 74 06. Mana shu telefon nomerlari, telefon so'rayverasiz shu yerda. 250 da. Ketgan narsalar bo'lsa yoki kerak narsalar bo'lsa o'zingiz telefon ochib olaverasiz. Kira. Assalomu alaykum. Yaxshimisan, omonsan keldi. Yaxshi, rahmat. Navlaringiz bor endi. O'zga keldi, yana toza o'zga keldi. Aynen. O't 40 odamlar, xil motorlar kelibdi. Bir yandan. Novingiz bu reduktormi? To'g'ri edib tur, ava. Ichini. Ishlab turibmi bu? Ava, ava. Yana bunachilar. Nechadan bular? Yo'q, yo'q. 500 ming so'mdan. Ava, aynen. Motor Yana bu remont necha mı? Remont motor. remont etish kerak, ha? Ava 600 ming so'm. Shu o'sha 600 ming so'mdan. Bu ne? Bunlar reduktor yani. Ağrın etiydi. Boshqacharoq. Boshqacharoq deydi. Bu 800 ming so'm. Ishlab turibdi lekin. Ishlab turibdi. Bu ne? Bu ham Bu reduktor. remont ne bu remont ne? Bunlar remont etish kerak. Ava. Bu ham reduktor. Bu 1 million. Ava. Yine bu 600 ming so'm. Qozon ne? Sağdan 40 ming so'm beramiz. Shkip qanchalik? Shkip 150 ming so'm. Utik ne? Utikda 30dan. Ishlab turibmi? Yo'q, ama birisi ishlaydi, birisi ishlamaydi. Ha, yaxshi. Yine o'zi nima bu? Motorni kopka bu. Ha, buniki ha. Üstünde. Nechadan bu ot 40 odam? Bu rучной yo'q. Ручной bu ava 2 million. Mana obunachilar ishlab turibdi obunachilar. O'zlaringiz banna yer, Kim? bandan biri utalab tursa, Bu Ручной chiqarsam bo'ladimi? Ne motor qo'yib ishlaydi olsam bo'ladi. Motor ha, qo'yib. motor qo'ysangiz ham bo'ladi, tok yo'q vaqtida uyda ikkilab turib bunday O ishlatsam bo'ladi. aylantirasiz. Aynan Ne bunaqa ishlab. qo'ysam bo'ladi. Motor qo'yib o'zini ishlatsam bo'ladi. Nechadan turibmiz endi buni? Aytirish 2 million qaytib beramiz, aytirish 2. Qaytaradi. Mana obunachilar. Shunday Qadim yana bo'lamiz. bir o't 40 odam apparatlar, keyin yana boshqa narsalar bo'lsa, o'tgan videolarimizda chiqaramiz. Boshqa o'zimni kanalimda olamiz, ha? ha, girsangizlar shunday somon chapoqlar, plaklar, keyin yana bir boshqa narsalar. Sotib olaveramiz. Ava. Ko'na bo'lsa, Ava, Xonqamiz eski bozor ochildi deb chiqarib qo'yibman, shu videoga o'tib ko'raverasizlar obunachilar. Endi bunda ne bor? Yas. Shishirib turib, Shishirib yotadi. suv tushib yotadi ana. Ava, Katta. nechadan? 3 metr, 2 metr. bu. Ava. Endi shu turishi 700 ming so'm. Qaytib 700 ming so'm. Oyna bunda narsani. Motor ham ichida shunda. Motor ichida o. Shishiradi onda. Ava. Plaklar ichida. Bitta 150 dan. Bu 100 ming so'm, bu 50 ming 150, bu 100 ming so'm. Bu 100, 150 dan. Bunda sheet bilan ya traves ya neler uchun. Mana buni. Xaroslar uchundan, xaroslar yani svetni yani uchochib qo'yib aytadilar. Ava, nechadan? Shu turishi 150 ming so'm. 150. Yana bu nima bu? Ichini beracağım. Yergo deydi. Ben tushunmadim majbur edim. Aytib o'tib Motor. ketaveradi tushungan odamlar 100 ming so'm. 100 ming so'm. Bu ne? Bu 150 ming so'm motor ishlab turibdi. Yine bunacha suv nasosi o'xshayman. Hava suv nasosi. 150. Yine bu nima? Sushilka o'xshagan. Shishika hava. Nechadan? Kurtadan. 50 ming so'm beradi. Har xil kuchlar bor, necha bu kuchlar? Shu ishda 30 mingdan tutib 10 mingga eng arzon deydi. 30 dan 10 dan. Yine bunacha. Yine bu nima? Nechadan bu? Bu to'qillar uchun ham ishlatadigan ne bu? Xarosdan o'zi. Endi aynan O aylanib buni ichida ibanni olsangiz. yine bunacha. Qalin vajdan mi? Nasos nechadan bu yine bu? Bu 100 ming so'm. Bu 100 dan, bu ne? Bu 200 ming so'm. Yine bunachalar. Domkrat nechadan bu? Demkran. 150 ming so'm. Kraynik qanchalik? Unda turibdi. Bu 150 ming so'm. Yog'oni. Yo'q, 50 ming so'm. 250 ming so'm. 250 ming so'm 250 pichoqlar. ming so'mdan. Yana pichoqlar 80 dan. Yana bu 100 ming so'm. Shkiplar bular 30 ming so'm. Dastanang. Eshik dastasi. Eshik dastasi 50 ming so'm beraman. Top toza ekan, ha, Toza 50 ming so'm beraman. Yana bularni bu. Bular 50 ming so'm bu. Yana necha tosh? Necha qalinroq 2lik bu. 100 ming so'm beraman shuni. Bunda puturcha bor bunda. Bronza puturcha. Katta to'qlar qarab turgandi bu. Bronza. Bunchada turibmiz. 350 ming so'm bu. Ha. Yana bu 200 ming so'm. Shpatellarning yana bu. Bronza. Shpatellar. Shpatellar 10 so'mdan beramiz. Ha. 10 ming so'm. Qazon Toza bor. bunasi bor. Qazon. Chinam. 150 ming so'm. Bergina. 400 ming so'm. Bu alyumin o'xshaydi. Alyumin var, qadimgidan var. Yana bu charxinchadan bu. Çak 150'ye beramiz, mana ishlab turibdi. Tovon nima aytadi? Tovoni 30 ming so'm. To'kishdan. To'kishda 25 dan beramiz. Yana bu to'kishni doshini yana o'zi. 50 ming so'm bu. Bu yer var. Yana bu narsalar. Yana Alloh bor. Kaska nima aytadi qani? Kaska 25 ming so'm. Yana o'zi nima bu? Ha, kurtadan da, ha, qo'lni kurtadan. Chini. Kurtadan. 50 ming so'm beramiz. Mikser nima aytadi qani? Ne berdim? 100 ming so'm. Ishlatib turibmi? Ha. Utikni. Bittaga 50 ming so'm ishlab turibdi. Bunda necha disk bor? 150 ming so'm. Yarim kvadrat. Shu turishi. Ha, 150 ming so'm. Bunda 100 ming so'm. Ha, dar safar. Dar safadan qayildir. Ha, sap berasiz. Ha. Bu ne? Vit. Uchga 150 vam. Tarazi ishlatib turibmi? Yo'q, uynichi o'lchab qolaman. Ha. Sotilmaydi ekan. Buni ham ayta olaymi? Bu Termozni. 50 ming so'm shu. Telefon nomeri aytamizmi? Ha, 50lik. Ha. 550 81 15. Endi ko'na narsalar bo'lsa ham sotib ham olaveramiz da. Ha. Jamir ishini Jamir metallom olaveramiz. Ha, nima bo'lsa. Hozir ayni ayt. Endi 50 ming hozirlar olamiz. Ha. Hozir aytib o'tgan telefon nomerlari telefon so'rayverasiz, o'sha yerda kerak narsalar bo'lsa yo bo'lmasa uylaringizda shunday nержавейка, damirlar, har xil metallomlar bo'lsa, olib olib Motorlar qoladilar. bo'lsa endi, motor. Ha. Har xil narsalarni Ko'na sotib somon oladi. chaboqlar bo'lsa olamiz. Ishlamayotganda. Ha. Hozir telefon nomerlari telefon savdolashib olaversa, o'sha yerda narsa qolib ketgan narsa var. So'rab, metallom bo'lsa, o'zingiz kelishib turib, Kelishib. chiroyli narxlarda olib Ha. qoladilar. Yaxshi, yaxshi. Assalomu alaykum, siz yaxshimisiz? Ichadan Shukr, plaklar endi. Ha, bu pivo Na, bakla. pivo bak. Ava, bular 250 dan. 200 dan. Kanserlaring, Kensiler 100 dan. qozonlaring. Kazana 350 lira, bu 400. Chekil ekanmi? Bu 30 kilo, bu 25 kilo. Ha. Bular mis o'xshang. Ava, bular misdan bular. Ina bular chiroyli. Bunga suv solib ichsa foydali deydilar, buni. Ava, endi ko'proq turgan bu vajlardi. Ava. Antikvar bular. Bular ovqat pishiradigan. Yana, bu ikkisi Bularchi? tuncha, ava. Bular birdan. 1 million so'm. Ava, bu 1 milyon 200 ming so'm. Bu yaxshiroq kelishim. Bu ne? Ava. Bu 250. 250. Gaz balon olani. Gaz balonlar ana bu kranslari 100 dan bo'lishi. Ava. Bular 250 yana, yana bu 250 bo'lish bahasi. Bahasini aytmang. Ina undan plaklar Ava, ichidan bu gazda. plaklar. Plaklar 250. Dastalaring. Dastalar 10dan 15. Utiklar ishlab turibmi? Uçuklar 100 dan ava qadimgi. Boltalaring. Baltalar 250 dan o'risni baltasi. Ha, kichkina plaklar bor ekan, ichidan. 100 dan ular 100 dan. 100 ming so'm. Mana ham aytayina, bu ham mis o'xshang. Yo'q, mis emas u. 10 ming so'm vaj, 10 ming 10 so'm. ming so'm ang shu turish. Nasoslaring. Nasosda 100 dan. Ishlab turibdi. Ava. Bular ichidan. Bolg'arkani. Bolgarchalarniki 25. 25 dan yana bu narsalar. Telefon nomeri aytamizmi? Ava. Aytal. 91lik. Nima? 999 52 94. Yana shu telefon nomeri, telefon so'rayverasiz, o'sha yerda qolib ketgan narsalar bo'lsa, bu narsalar yo kerak narsalar bo'lsa, o'zingiz telefon ochib olaverasiz. Yana qiziqqanlar bo'lsa, imенно mis narsalar ham bor. Telefon ochaverasizlar. Bo'lmasa o'sha yerda videolarim sekinlimsa, obunachilar keyingi prямой efir videolarimizda ko'rishguncha xayr, sog'lom bo'ling. Like, podpiska bosishni unutmang obunachilar. Bo'lmasa xayr. Hamma.